Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun iqtisodiy matematik usullar va modellar fanining birinchi mavzusi, iqtisodiy matematik usullar va modellar faniga kirish mavzusini ko'rib chiqamiz. Ushbu mavzu bo'yicha quyidagi savollar rejalashtirilgan. Birinchisi, O'zbekiston milliy iqtisodiyotining modernizatsiyasining asosiy yo'nalishlari va tamoyillari. Ikkinchisi, ijtimoiy iqtisodiy jarayonlar va ko'rsatkichlar modellashtirishning zarurligi va ahamiyati va uchinchisi, fanning maqsadi, vazifalari va boshqa fanlar bilan aloqasi. 2019 yılda erişilgen asosiy makroiqtisodiy ko'rsatkichlarimiz quyidagidan iborat. O'zbekiston bo'yicha yalpi ichki mahsulotning o'sishi 5-6% tashkil etdi. Sanoat mahsulotining o'sishi 8-1%, qurilish montaj 14%, inflyatsiya darajasi mamlakatimizda 14-2% tashkil qildi. Va boshqa ko'rsatkichlar ham xuddi shu ko'rsatkichlar kabi o'zgarishga ega bo'ldi. O'zbekistonda 2014-2019 yillarda yalpi ichki mahsulotning o'sish dinamikasini ko'rib chiqamiz. Agar 2014 yilda yalpi ichki mahsulotning o'sishi 8-1% tashkil etgan bo'lsa, 2019 yilga kelib bu 5-6% tashkil qilmoqda. Buning bunday pasayib ketishiga bir qancha omillar sabab bo'lmoqda. Jumladan jahonda bo'ladigan kuchli moliyaviy iqtisodiy inqirozning ta'siri ham O'zbekistonning milliy iqtisodiyotda o'z ta'sirini ko'rsatib qolmoqda. O'zbekiston iqtisodiyotining tarmoqlarida kichik biznes tadbirkorlik subyektlarini ishlab chiqarish hajmining o'zgarish dinamikasini ko'rib chiqishimiz mumkin. Misol uchun aytaylik, bu 2010 va 2019 yillar bo'yicha solishtirma ko'rsatkichlarda keltirilmoqda. Sanoat bo'yicha agar 16.9% tashkil qilgan bo'lsa, 19 yilda kelib 25.7% tashkil qildi. Qishloq xo'jaligida 97.9%dan 98.2%ga yetildi. Chakana savdoda 46.5%dan 47%ga o'sdi. Pullik xizmatlarda 48.7%dan 51%ga o'zgardi. O'zbekiston iqtisodiyotining yuqori o'sish sur'atlarini ta'minlanayotgan omillar quyidagilar. Birinchisi, korxonalarni modernizatsiya qilish, texnik va texnologik qayta jihozlash hamda zamonaviy yuksak texnologiyalarga asoslangan yangi ishlab chiqarish tashkil etish borasida faol investitsiya siyosati. Ikkinchisi, iqtisodiyotni izchil isloq qilish, tarkibiy jihatdan o'zgartirish va diversifikatsiya qilish bo'yicha tegishli chora-tadbirlarni amalga oshirayotganligi. Uchinchidan, real sektor korxonalarini qo'llab-quvvatlash maqsadida iqtisodiyotda soliq yukini pasaytirish va boshqa qator imtiyozlarni joriy etilayotganligi. Keyingisi, moliya bank tizimiga berilayotgan e'tibor va uning natijasida sohaning barqaror rivojlanib borayotganligi va oxirgisi, bozor islohotlarini chuqurlashtirish va iqtisodiyotni liberallashtirish, ishbilarmonlik muhitini yaxshilash, raqobatni kuchaytirish, kichik biznes va xususiy tadbirkorlikka jadal rivojlantirishga qaratilgan dasturiy vazifalarning o'z navbatida bajarayotganligi hisoblanadi. Ishlab chiqarishni modernizatsiyalar quyidagi yo'nalishlarda olib boriladi. Bu, birinchisi, eskirgan asbob-uskunalarni foydalanishdan chiqarish, ikkinchisi, ishlab chiqarilgan mahsulot assortimentini kengaytirish, keyingisi, ishlab chiqarishni zamonaviy texnika va texnologiya bilan jihozlash, keyingisi, mahalliy resurslar bazasida innovatsion texnologiyalarni ishlab chiqarishga joriy etish, keyingisi, chiqitsiz va ekologik sof texnologiyalarni joriy etish, keyingisi, sifatni boshqarish va sertifikatlash tizimini joriy qilish hamda oxirgisi, ishlab chiqarish xarajatlarini pasaytirish va resurslarni tejash. Biz iqtisodiy tizimlarni bir necha xil usullarda tahlil qilishni ko'rdik. Shulardan biri bu tizimli tahlil deb ataladi. Obyekt ma'lum bir tizim deb qaraladi va uning uchun dastavval tizimni elementlari sifatida qaraladigan alohida qismlar ajratib olinadi. Shuningdek, tizimni rivojlanish maqsadi, hal qiladigan vazifalari, boshqa tizimlar bilan aloqalari, alohida elementlar orasida o'zaro bog'lanishlari, har bir elementni va butun tizimni ishlashi belgilab olinadi. Keyingisi bosqichda tizimning barcha elementlariga, ularning o'zaro bog'lanishlariga, uning mavjudligi sharoitlariga to'liq va sifatli tavsif beriladigan ko'rsatkichlarni tanlashdir. Uchinchi bosqichda o'rganilayotgan tizimning umumiy chizmasi ishlab chiqish va bosqichni amalga oshirish maqsadida tashkil qilinadi. Grafik ko'rinishda bu alohida tuzilgan bloklardan tashkil topgan bo'lib, bunda har bir elementga alohida blok mos keladi. Alohida bloklar orasidagi bog'lanishlar mavjudligini va yo'nalishini tavsiflovchi strelkachalar bilan bog'lanadi. To'rtinchi bosqichda tizimning umumiy ko'rinishidagi iqtisodiy matematikani tuzishga bag'ishlanadi. Bunda sifat tahlili yo'li bilan tizimning barcha tenglama va tengsizliklari matematik shaklda ifodasi aniqlanadi. Va 5-chi bosqich, ushbu bosqichda model bilan ishlash amalga oshiriladi. Model bilan ishlashni shaxsiy yordamida dialog rejimida o'tkazish tavsiya qilinadi.
Model bilan ishlashda uning fikrimizcha imitatsion modellardan foydalanish maqsadga muvofiq bo'ladi. Iqtisodiy matematik usullar va modellarning ahamiyatlari quyidagilardan namoyon bo'ladi. Iqtisodiy matematik usullar yordam moddiy mehnat va pul resurslaridan oqilona foydalanadi. Matematik usullar va modellar iqtisodiy va tabiiy fanlarni rivojlantirishda yetakchi vosita bo'lib xizmat qiladi. Matematik usullar va modellar yordamida tuzilgan prognozlarning umumiy amalga oshirish vaqtida ayrim tuzatishlarni kiritish mumkin. İqtisodiy matematik modellar yordamida iqtisodiy jarayonlar faqat chuqur tahlil qilib qolmasdan, balki ularning yangi o'rganilmagan qonuniyatlarini ham ochish imkonini yaratiladi. İqtisodiy matematik usullar va modellar hisoblash ishlarini kompyuterlashtirish va avtomatlashtirish bilan birga aqliy mehnatni yengillashtiradi va iqtisodiy soha xodimlarining mehnatini ilmiy asosda tashkil etadi va boshqaradi. İqtisodiy matematik usullar va modellar fanning vazifalari korxonaning biznes rejalari va normativlarini ilmiy iqtisodiy asoslash, mehnat moddiy va moliyaviy resurslardan foydalanishning iqtisodiy samarasini aniqlash, tijorat hisobi talablarini amalga oshirishni nazorat qilish, ilg'or tajribalarni umumlashtirish va boshqarish qarorlarini optimalligini tekshirish, ichki imkoniyatlarni qidirib topish va baholash bilan ishlab chiqarishni rivojlantirish, tendensiyalar va nisbatlarni aniqlash, biznes rejalarini bajarishni obyektiv va har tomonlama o'rganish va normativga rioya qilish hisoblanadi. Iqtisodiy matematik usullar va modellar fani iqtisodiyot bo'yicha chuqur fundamental tadqiqotlar olib borishga, iqtisodiy rivojlanish modellarini tuzishga imkon beradi. Milliy iqtisodiyotni yaxlit tizim tarzida matematik modellarni yaratish orqali unga tashqi ta'sirlar, jahonda yuz berayotgan inqirozning biznes sikllariga ta'sirini aniqlay oladigan va qarshi choralarni belgilash strategiyalarini ishlab chiqishga imkon beradi. Qo'yilgan muammoni nafaqat analitik ifodalab qolmasdan, balki axborot kommunikatsiya texnologiyalari asosida iqtisodiy jarayonlarning matematik modelini tuzib oladigan, endogen va egzogen omillar ta'sirini aniqlay oladigan, milliy iqtisodiyotdagi tarmoqlar va korxonalarning biznes jarayonlarini modellashtirishga ko'maklashadi. Tadqiq qilinayotgan obyekt korxona, tarmoq yoxud milliy iqtisodiyotning deterministik va stoxastik modellarini tuzishga imkon berib, ushbu jarayonlarni sifat va son jihatdan tizimli boshqara oladigan va bashorat qiladigan modellarni yaratadi. Tadqiq qilinayotgan obyektni samarali boshqarish uchun o'tkazilgan tadqiqotlar asosida maslahat beruvchi takliflar va boshqaruv qarorlarini ishlab chiqarishga imkon beradi. Fanni o'qitishdan maqsad talabalarda makro darajada milliy iqtisodiyot va uning tarmoqlarida mikro darajada korxona va firmalarda uchraydigan murakkab iqtisodiy tizimlarni modellashtirishning nazariy va uslubiy asoslarini amaliy joriy etishni hamda aniq iqtisodiy obyektlar misolida adekvat modellarni yaratishi, ularni iqtisodiy mazmuni, qo'yiladigan masalalarni kompyuter dasturlarida yechish va olingan natijalarni iqtisodiy talqin qilish bo'yicha optimal boshqaruv qarorlarini qabul qilishda yo'nalish profiliga mos bilim, ko'nikma va malakalarini shakllantirishdan iborat. Fanning vazifasi bo'lib, tarmoqlar va korxonalar darajasida qo'llaniladigan iqtisodiy matematik usullar va modellarni tasniflash, korxonalarda assortiment masalasini yechishda optimallashtirish usullaridan foydalanish, taqchil resurslarni optimal taqsimlashda ikkilanganlik nazariyasidan, ishlab chiqarishni diversifikatsiyalash sharoitida ishlab chiqarish usullarini optimal yuklash, xom ashyo va materiallardan optimal foydalanish, iqtisodiy subyektlar o'rtasida optimal xo'jalik aloqalarini o'rnatish usullari va modellari, iste'molchilarning tanlovini optimallashtirish, makroiqtisodiy tarmoqlar va balans modellarini tuzish, vaqtga bog'liq masalalarni yechishda dinamik dasturlash usullari va modellaridan, zaxiralarni optimal boshqarish, loyihaviy xarakterdagi masalalarni yechishda turli modellardan, noaniqlik sharoitida o'yinlar nazariyasi modellaridan va optimal boshqaruv qarorlarini qabul qilishda iqtisodiy matematik usullar va modellar hamda zamonaviy axborot texnologiyadan samarali foydalanib olishni o'rgatishdan iboratdir. Mavzu bo'yicha savollarni ko'rib chiqdik. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi mavzularda uchrashguncha, xayr.